Real Madrid muxlislarini ekran oldiga yaxshilab joylashib olishlarini so'rab qolgan bo'lar edik. Assalomu alaykum, Real Madrid yangiliklari kanaliga xush kelibsiz. Barchangizni ushbu kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Videoga albatta Real Madrid uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz esa bugun ham eng qiziqarli xabarlarni to'plab qo'yganmiz. Demak, siz tayyor bo'lsangiz, unda biz boshladik. Peres Ancelottiga o'rinbosar topgan. Real Madrid klubi yana bir bor fransiyalik yulduz Zinedine Zidane xizmatiga murojaat qilishi mumkin. Bu haqida Todo Fijais portali sahifalarida xabar berildi. Qirollik klubi prezidenti Florentino Peres italiyalik Carlo Ancelotti o'rniga Zizuni afzal ko'rmoqda. Mutaxassisning Los Blancos bilan amaldagi shartnomasi 2026-yilning o'rtalariga qadar tuzilgan. Biroq u 2025-yilning yozida klubni tark etishi mumkin. Zidane o'z navbatida madridliklarni 3-chi marotaba boshqarishga tayyor. Video Adinix Bet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topoviy koeffitsentlar, topoviy janglar va matchlarda g'olibligingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga Futbol Real deb bizni promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 10 million so'm beriladi. Realning bir qator yulduzlari El Clasico'ni o'tkazib yuboradi. Real Madrid klubining fransiyalik o'yinchisi Kylian Mbappe o'z klubining AQSh bo'ylab yozgi turnirida Barselonaga qarshi o'ynamaydi. Buning ikkita sababi bor. Birinchidan futbolchi Euro 2024 da olgan burun jarohatini davolashi kerak. Ikkinchidan klub o'z terma jamoalari tarkibida Yevropa chempionati va Amerika kubogining yarim finaliga yoki undan yuqori bosqichga yo'l olgan futbolchilarga qo'shimcha ta'til ajratdi. Klub safida Kiliandan tashqari Eduardo Camavinga, Jude Bellingham, Federico Valverde va Arlian Chuameni ham bahsda ishtirok etmaydi. Ularning barchasi faqat avgust oyining o'rtalarida klub qarorgohiga qaytadi. Ha azizlar, biz Barselonaga qarshi ikkinchi tarkib bilan o'ynaymiz. Real Madrid jiddiy muammolarga duchor bo'ldi. Yangi mavsum boshlanishiga oz fursat qoldi va Real Madrid jamoasida jiddiy muammo bor. Nacho Fernandes Saudiya Arabistoniga jo'nab ketdi. David Alaba esa kuzning ikkinchi yarmigacha safga qaytmaydi. Shu tariqa Los Blancosda bor yo'g'i ikkita taniqli markaziy himoyachi bor. Antonio Rüdiger va Eder Militao. Ijaradan qaytgan Jesus Vallejo ham bor, lekin uning o'yin darajasi Real Madridning maqsadlariga javob bera olmaydi. Real Madrid shu yozda Leni Yoro bilan shartnoma imzolashi mumkin edi, ammo Manchester United iqtidorli himoyachi uchun kurashda g'alaba qozondi. Los Blancosda bereja yo'q va ular endi faqat yarim himoyachi Arlian Chuamenini himoya markazida ishlatish haqida o'ylashmoqda, deb yozadi Todo Fijais nashri. Holland nima uchun Realni rad etgani ma'lum bo'ldi. Manchester City'da to'p tepayotgan Norvegiyalik markaziy hujumchi Erling Holland Realga o'tishni istamayapti. Futbolchi Barselonaga o'tishni afzal ko'rmoqda. Ommaviy axborot vositalari xabariga ko'ra, Holland Kylian Mbappe transferi tufayli qirollik klubiga ehtimoliy transferdan bosh tortgan. Erling Carlo Ancelotti jamoasida beqaror o'yinchi bo'lishiga ishonchi komil emas. Shu bilan birga norvegiyalik futbolchi La Ligaga o'tishga qarshi emas, faqat Barselonaga o'tishga rozi bo'ladi. Uning shartnomasida 2025-yildan boshlab sotib olish bandi bor. Mehnat shartnomasi 2027-yilgacha amal qiladi. Sizningcha Erling Holland Realga emas, Barselonaga o'tgani yaxshimi? Fikrlaringizni izohga yozib qoldiring. Yangi mavsum boshlanishiga ham unchalik ko'p vaqt qolmadi.
Real avgust oyida AQShda bir qator o'rtoqlik uchrashuvlarida maydonga tushadi. Ushbu o'yinlarda Realga omad tilab qo'ying. Kommentariyadagi silk orqali Telegram kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmang. Biz esa siz bilan hozircha xayrlashamiz. Yaqin soatlarda yana g'oyibona ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Bizdan uzoqlashmang.